Payg'ambarimiz alayhissalomdan bir hadis bor. La taqumu saa hatta yataqaraba zaman. Imomi Muslim rivoyati. Qiyomat qoim bo'lmaydi vaqt tezlashmaguncha. Ya'ni zamon tezlashmagunicha qiyomat bo'lmaydi. Bir yil bir oydek, bir oy bir haftadek, bir hafta bir kundek, bir kun bir soatdek o'tadi deb Rasululloh marhamat qilyaptilar. Sizga ham xuddi shunday tuyulyaptimi? Bugun jumaga keldingiz a? O'zi kecha jumani o'qimavdikmi? Kechagina juma o'quvdik. Go'yoki shiddat bilan vaqt o'tib ketayotgandek tuyulyapti. To'g'rimi? Go'yoki vaqtda unum yo'q, baraka yo'q deb tuyulyapti. Aslida vaqt o'zgargani yo'q, azizlar. Vaqtni bebaraka qiladigan, barakali qiladigan bandaning o'zi bu. 24 soat 1440 daqiqa.